Mana endi biz veb sahifaga jadval joylashtirish ga ham yetib keldik. Biz oldingi darsimizda quyidagi narsani yaratgan edik. Ya'ni ro'yxatlar bilan ishlashni. Hozirgi o'tilgan darsimizda asosan table, tr, th, td tiglardan foydalaniladi. Ya'ni table bu jadval, tr table row jadval satri, th esa table header jadvaldagi sarlavha. Demak, biz hozir qilgan ishimiz yana bir yangi sahifani yaratib olamiz. Bu siz uchun qulaylik tug'diradi. Ya'ni o'tgan darsda ko'rsatib o'tgan new file ochildi. Buni qaytadan saqlab olamiz oldindan. Hamda yozamiz. Jadval.html saqlaymiz. Mana HTML hosil bo'ldi. Endi oldingi ishimizni qilamiz. Hamda tayyor kodni olamiz ana. Endi mana bu yerga yozamiz. Jadvallar. Bu namuna sifatida o'zingiz keyin kerakli joyda ishlataverasiz. Men sizlarga o'rgatib o'tmoqchiman xolos. Demak, ishimizni boshlaydigan bo'lsak, table mana. Table'ni ochib olamiz. Bu yerda table border berilgan. Hozircha undan foydalanmay turamiz. Demak, birinchi qilgan ishimiz tr. Tr'ni ochamiz. Hamda uni pastroqqa uchirib olgan holatda endi th nomini kiritamiz. Misol uchun nima desa bo'ladi? Oilaning nomi. Hamda yana bir nom ochamiz. Th fasllar yo'q. Fasl holatda qoldiramiz. Hozir uchun informatika kitobi bo'yicha ketamiz. Hamda o'zgartirishlar kiritmoqdamiz. Hop, endi yozamiz yana bir th oy tartibi. Ana sarlavhalarni kiritib oldik. Hop, tr mana shu yerda yopiladi. Endi yana ochamiz. Hop, yana bir tr'ni ochamiz. Hamda bu yerga td, ya'ni table yaratib olamiz. Tr. Tr. Td. Hamda bu yerga yanvar deb yozamiz. Yana bir td'ni yaratamiz. Bu jadvalni orasi td. Hop. Ikkinchi jadval, ya'ni mana bu yerda faslning tagida chiqadi. Kishining ikkinchi oyi. Yana bir td yaratamiz. Bu oy tartibining pastiga tushadi. Yilning esa birinchi oyi. Bo'ldi. Endi biz tr'ni yopamiz. Mana yopdik. Mana buni ham surib qo'yamiz. Yo'q, joyini qoldiramiz o'zi. Mana bu narsani olib tashlaymiz. Endi uchinchi qatorni kiritamiz. Tayer. Tada bu yanvarning pastiga uchadi. Dekabr. Endi ikkinchi faslga tushamiz. Hop, yana bir tdan ochamiz hamda kishining birinchi oyi deymiz. Endi uchinchi oy tartibiga kelgan bo'lsak, uzr, tada yilning oxirgi oyi, yilning oxirgi oyi. Mana hozir biz tayyorlab oldik. Hamda natijani ko'ramiz, ya'ni fayl save. Endi qaytadigan bo'lsa, mana bizning hujjatimiz. Va mana quyida ko'rinishda uzr, negadir jadval chiqmay qolibdi. Hozir bu xatolikni to'g'laymiz. Va mana bu yerga table border deb yozamiz.
Table border deb yozdik, endi jadval ko'rinadi, saqlaymiz. Biz sahifamizga o'tib, mana ana shu holat hosil bo'ladi. Demak, kodlarni ko'radigan bo'lsak, mana biz hozirgina yozgan kod borderda tashlab ketgan ekanmiz. Endi aynan shu narsani yana bir o'zgartirish kiritamiz, ya'ni bu yerda table'imiz uchun borderni hajmini kattartirishimiz mumkin. Ya'ni barobar qo'shimchani ochgan holda 5 deb yozadigan bo'lsak, nomni saqlaymiz. Bu yerda jadvalning yopon chekkasi, chekka qismlari 5 pikselga kattalashadi. Hop, endi davom etamiz. Hop, endi veb sahifada aks ettirilayotgan jadvalga salohiya berish lozim bo'lsa, hop, salohiya caption salohiya juftligini ishlatgan ishlatiladi. U birinchi T tegidan oldin yozilishi shart. Bu tegni aligin hamda valigin parametrlari bajaradi. Demak, biz davom etamiz. Hamda quyidagi misolni keltirib o'tishimiz mumkin. Demak, table hamda bu yerda caption deb yozamiz. Caption hamda buni ichiga aligin, ya'ni joylashuvi aligin qo'shimcha ichida yozamiz, right. Hamda bunga qo'shimcha qilib valigin beramiz. Valigin hop, bottom. Bottom bu salohiya jadvaldan tagida jadvalni o'ziga mos holatda tutadi, ya'ni bodasirga o'xshab tepadan ham emas, pastdan ham emas so'zlar o'rtadan chiqadi. Haligi bu masterliga o'ngga tepaga pastga o'rtaga deganda xuddi o'sha narsa ofis dasturida ham bor bu. Endi kodlarni davom ettiradigan bo'lsak, hop, mana bu yerga captionga hop jadval deb yozamiz. Bo'ldi, endi tayin ochamiz hamda buni ichiga t hash, ya'ni salohiya hisobini yaratamiz hamda bu yerga oy nomini yozamiz va yana bir salohiya ochamiz, t hash. Hop, fasl xuddi yuqoridagi singari, faqat bu yerda caption yangilik bo'lib qolmoqda hamda yana bir th bu yerga oy tartibi deb yozamiz. Mana yaratib oldik. Endi yana bir past xatoni yaratamiz, tayyor. Hop, endi bu yerga tada va yozamiz yanvar. Keling, mana shu qatoni yuqoridan olib qo'ya qolamiz, ham o'zingiz oson bo'ladi, ham qiynalmaysiz. Demak, mana bu yerdan boshlaymiz. Ikkinchi qatoni yomon bosganlar ko'p, copy. Endi mana bu yerga past qilamiz. Mana hozirgi jadvalimiz hamda mana bu yerga birinchi navbatda jadvalimiz chiqishi uchun table border 7 yoki bo'lmasam keyingi 5 qilib ko'ramiz hamda saqlaymiz, file save, hamda jadvalimizga o'tamiz va bu yerni yangilaymiz. Nigadir kodimiz ishlamadi. Kichkina xatolik uchun uzr so'rayman. Mana bu yerda table yana bir marta ochilib, chekkasiga ramka berilganda qolib ketibdi. Uni o'chirib tashlaymiz hamda qaytadan saqlaymiz. Hamda sahifani yangilaymiz. Mana quyidagicha bo'ladi. Jadval asosiy nomi, chekkalari boshqacha chiqdi. Mana xuddi o'sha 5 piksel, faqat mana bu yerda asosiy salohiya qo'yildi. Ya'ni mana bu narsa bottom right. Hajmi ham kichkinaroq bo'ldi.
Endi yana davom etamiz. Hozirgi yozadigan narsamiz bu xuddi ushbu jadval, faqat ranglar berilgan. Demak, kelinki hozir hop yuqorida birinchi tayyorlagan jadvalimizni nusxalab olamiz. Ya'ni o'yinda copy hamda pastga joylaymiz. Demak, birinchi qiladigan ishimiz table. Table hamda mana bu border qoladi. Bunga qo'shimcha qilib biz Aligan right hamda border color border color red buyrug'ini beramiz. Border color red buyrug'ini berdik mana. Yani border color bu chekkasi ramkaning rangi, jadvalning rangi, chekka qismidagi. Hop, endi bu yerga hop collapse ana buni bosamiz hamda 5 deb beramiz. Endi padding beramiz. Class padding. Bu yerga 3 yozamiz. Hop, bular ya'ni cell padding bilan cell spacing, hop jadvallar qalinligi, ichki chiziqlarning qalinligi hamda tashqi chiziqlarning kiritilgan ma'lumotlarning qalinligi hisoblanadi. Endi davom etadigan bo'lsak, bu yerga bordurlarga rang berib chiqamiz, ya'ni chekkalariga. Ya'ni mana bu har bittasiga rang berib chiqamiz. Bu ish juda ham oson, agar ingliz tilini bilsangiz qiynalmaysiz. Demak, oy nomi ter border color barobar uchamiz hamda blue deb yozamiz va davom etamiz. Endi esa mana bu yerda bizda qishning ikkinchi oyi degan joy var mana bu yerda. Endi xuddi shunga border color beramiz, ya'ni chekkasiga rang. Border color barobar qo'shinog'ini ichida yozamiz. Misol uchun magenta yoki bo'lmasam pushti, o'zimizning tilda magenta. Hop, bo'ldi. Endi mana bu yerga tushamiz. Bu yerda hop dekabrga qora rang beramiz. Ya'ni tada hop border color barobar black hamda davom etamiz. Bu yerda ikkinchi mana bu joy bo'sh qoladi hamda mana bu yilning oxirgi oyiga yozamiz. Border color barobar qo'shinog'ini ochamiz hamda bu yerga green deb yozamiz. Mana quyida ko'rinishga keladi. Bu narsani siz bu dasturda ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Endi davom etamiz, saqlaymiz, save sahifaga o'tamiz hamda yangilaymiz. Mana bisyorlagan narsa bizdan o'ng tomonda mana joylashgan. Endi esa yana bir nechta narsalar bor. Bular ham HTML tili shunday imkoniyatlarni beradiki, bular hop call span, ya'ni column span ustunlarni birlashtirish, row span esa row spanning satrlarni birlashtirish hisoblanadi. Demak, hozirgi narsamiz joyida qoladi. Biz yana bir qancha kodlarni kiritib o'tamiz. Endi davom etadigan bo'lsak, yana table ochamiz. Hamda table'ning ichiga table border color padding 2 beramiz. Buning uchun table border cell padding 2 beramiz hamda davom etamiz. Tayyor. Endi tadaligin middle hamda
Davom etamiz. Hozirda middle nima degan savolingizda tug'ilishi mumkin. Middle haqida keyinroq to'xtalib o'tamiz. Hozir esa davom etamiz. Hop, middle. Font color et. Font color red hamda yozamiz birinchi katakcha. Hop, endi tadani yopamiz. Endi esa yana bir tada ochamiz. Tada call span to bagal color orqa fon rangi. Hop, mana bu kodni kiritamiz. 00 f d 0 hamda bundan chiqar b qo'shtigini ochamiz hamda font color white oq rang qilamiz. Font color white. Bizning darsimiz borgan sari murakkablashib boraveradi. Ikkita birlashgan ustuncha. Mana yozdik. B yopilgan, tada ham yopilgan. Endi yana davom etamiz. Hop. Tada background color tada bg color hamda yozamiz yellow hamda bunga qo'shimcha qilib rose pen rose penni yozamiz hamda bundan oldin ter tegini ochib yopamiz hamda rose pendan so'ng B U hamda I teglarini ochamiz. Bular quyuq, tagiga chizilgan hamda ko'z suv holati. Ikkita ustun birlashgan katakcha. Ana barcha teglarimiz yopib bo'lingan. Endi keyingisiga o'tamiz. Keyingisida tada color magenta ya'ni pushtirang yozamiz u bunaqa qilaylik u to'rtinchi katakcha. Mana endi yana davom etamiz. Tada yopildi. Endi bu yerga yozamiz. Tada rospen 2 bg color black B font hamda font color white mana buni yozamiz. Ikkita satr birlashgan katakcha. Ikkita satr birlashgan katakcha. Hamda davom etamiz. Mana barchasi yopilgan. Endi bu yerda TR'ni ham yopib ketamiz. Hamda yangi TR ochamiz. Hamda buning ichiga TD BG color panjara 80-80-80 beramiz. Hamda I 6-katakcha.
Bu mana barchasi tayyor. Table yopildi. Faylni saqlaymiz. Hamda tekshirib ko'ramiz. Mana biz hozir tayyorlagan narsa mana bu yerda bitta katakchamiz sal surilib ketib qolibdi. Lekin barchasi o'zini o'rnida chiqdi. Ushbu darsimiz sal uzoqroq qolgani sababi ushbu kodlarda ba'zi bir xatoliklar kelib chiqdi. Shuning uchun ancha vaqt ketib qoldi. Hozir biz veb sahifaga jadval joylashtirdik.